Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bizda hozirda Las-Vegasda, Amerika Qo'shma Shtatlari Nevada shtatida. Las-Vegas bu ispan tilidan bu mevali, juda katta o'sha barakali vodiy degani. Endi tarjimalari ko'p, lekin asosiylaridan biri aynan shu. Men sizlarga bu yerni tepasini ko'rsatmoqchi edim. Mana e'tibor beringlar tepasiga. Qanaqangi chiroyli. Agarda kim Venetsiyaga borgan bo'lsa, juda ham yaxshi biladiki, haqiqiy Venetsiyadan unchalik farq qilmaydi bu yer. Demak, 1898-yilda ispan xalqi bu joyni topgan, ko'rgan, lekin u paytda bu shahar, qolaversa bu shtat rasmiy ravishda hali o'z mavqeini topmagan edi. Bu yerga butun dunyodan odamlar kelishadiki, ushbu kazinolarda ishtirok etib, kazinolarda o'ynash maqsadida yoki shundoqqina bu yerni ko'rib ketib, bu yerda dam olish maqsadida. Lekin bu yerga kelgan 88% sayyohlar hammasi ushbu igrovoy avtomatlarda o'ynab ko'rishga harakat qilishadi. Butun kazinodan har yili mana shu Las-Vegasga qancha daromad keladi deb o'ylaysizlar? Taxmin bormi? Agar taxmin bo'lmaydigan bo'lsa, unda men sizlarga aniq raqam aytaman. Bu 10 million dollar. Mana shunda. Bu turizmni inobatga olmagan holda, bu oziq-ovqat restoranlarini inobatga olmagan holda va g'aroyib tirik haykallar. Xuddi haqiqiy Venetsiyada bo'lgandek, mana shunda juda ham chiroyli oppoq va tirik haykallar. Endi bular agarda e'tibor bermasangiz sizga infarkt qilishi mumkin. Shuning uchun yaxshi ham bilamanki, bu tirik haykal. Ularni tegish mumkin emas, lekin xohlagan paytda ular o'z shakllarini, qo'llarini mana shunda o'zgartirib tashlashlari mumkin. Bilmagan odamga juda ham qiyin albatta. Hi, it is Uzbek language. Uzbek language. Uzbek, yeah, from Uzbekistan. Oh, Pakistan. No, not Pakistan. Uzbekistan, yeah. It was the Soviet Union. Okay. Yes, and we were the one of the part of the former Soviet Union. Okay. 15 republics. Right. Yeah. Come on, y'all, one second. Have a good evening. Mana shunda. Demak, biz esa davom etamiz. Shunaqangi O'zbekistonni Pakistan bilan adashtirib olsa, men hamisha hayron qolaman, chunki ana qarang, qimlab turibdi. Shunda qimlab turibdi. Sal e'tibor berilgan. Endi bu ham tirikchilikni yo'llardan biri. Omadini bersin. Halol topdi. Hozirda sizlarga eng asosiy joyni ko'rsatmoqchi edim. Haqiqiy Venetsiyani Adriatika ni mana ko'rsatmoqchi edim, chunki bu yerda haqiqiy gondolalar va gondolyerlar mana. Mana shu Venetsiya proyekti nihoyatda muvaffaqiyatli bo'lganligi uchun Xitoyda ham mana shu kompaniya, ya'ni Las Vegas Sands kompaniyasi xuddi shunaqa kazinoni qurgan, xuddi shunaqa Venetsiyani qurgan. Endi o'zi Las Vegasga binolar aytib o'tganimdek, nafaqatgina o'sha mehmonxonalar, kazino, demak, o'sha atom quroli bilan bog'liq bo'lgan o'sha qo'rqinchli o'yinchoqlar. Bu yerda umuman shunaqa bir butun dunyoni jahon yulduzlariga shunaqa sharoitlar yaratilganki, bu yerda nihoyatda qimmatbaho dam olish mana shunda. Va bu yerda bir qoida borki, Las Vegasdagi bo'lgan narsalar aynan Las Vegasda qolib ketadi. Privacy degan narsa. Bu yerga hech, demak, bu yerdan bo'lgan narsa butun dunyoga tarqab, video rasm unaqa bo'lmaydi va bu nihoyatda katta nazorat ostida turadi. Demak, mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Iltimos, dislaykardan adashtirib olmagan holda va bizning kanalimizga Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Hurmatli do'stlar, ushbu video Las Vegas to'g'risida edi hamda Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha.